Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. İlohamiy, Allohim, ushbu o'qigan Qur'on tilovatimdan hosil bo'lgan savoblarni avvalo payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallam ruhi poklariga, qolaversa mana shu mozorda yotgan barcha jamiki mu'min mu'mina, muslim muslimalarni ruhi poklariga baxshida qildim. Xususan kuni kecha bandalini bajo keltirgan ayolimni ruhi pokiga baxshida ayladim. Allohim, o'zing barchamizga sabr toqat bergin, qolganlarimizni o'z panohingda asrayin. Allohu akbar. Said Aziz, keturamizmi? Shoshmay tur, ozgina sabr qil. Shuncha kelganga yarasha ko'ngil so'rab ketaylik. Ha, to'g'ri aytasiz. Shuncha yerdan kelib hol-ahvol so'ramasdan ketamizmi? To'g'ri aytasiz. Ertaga ovora bo'lib, fotihasiga borib yuramizam. Uyini qidirib. Gapingni qarasena. Ovora bo'lish uchun emas. Odamgarchilik sifatida, og'ir kunida yonida bo'laylik deyapman. Fotihaga shundoq ham boramiz. Xo'p, borishga boramiz. Shunchaki 10-15 minutdan beri tikayot turganingiz uchun oyog'ingiz og'ridi deb o'yladim-da, xo'jayin. Kerak bo'lsa turamizda. To'g'ri, to'g'ri. Ana, o'zi ham kelyapti. Said Aziz, o'zimizni achinganday qilib ko'rsatamizmi? Tushundim, xo'ja. Assalomu alaykum. Bandaligi ham behruz, Alloh sabr bersin. Rahmat, Said Azizovich. Allohning irodasi ekan. Behruz aka. Bandalik aka. Rahmat, Usmon. Kelganingiz uchun rahmat, Said Azizovich. Alloh sabr bersin. Bizga xizmatlar bo'lsa aytarsiz. Yo'q, yo'q, xizmatlar yo'q. Alloh suygan bandasi ekanlar. Yosh ketdilar, aka. Rahmat sizlarga. Yaxshi kun yilida men ham xizmatda bo'lay. Bu yoq yaxshi kunlar bo'lsin faqat. Inshaalloh. Behruz aka, mendan nima xizmat bo'lsa, yoningizdaman, aka. Bemalol turing. Rahmat. Hijolat chekmang. Rahmat, Said Azizovich. Endi borib keldi-ketdiga qaray. Bemalol boravering. Rahmat, kattakon. Said Azizovich. Men bu Behruz hech xotindan yolchimadi, yolchimadi. Yaqindagina bittasini ko'mdi. Endi ko'p o'tmasdan yana bittasi shunaqa bo'lib turibdi. Ertangi yana boshqasi uylansa, boshqasi ham shunaqa bo'lib qolsa-chi? Qabristonda turib ham g'ibat qilasan, ha? Ketdik tez-tez. Ko'p gapirma. Shunaqa noto'g'ri o'ylayveras. Yur dedim senga. Ha, Shahlo? Assalomu alaykum, Madina opa. Ha, keldingizmi? Nima qilyapsiz? Tinchlikmi? Tinchlik. Hamma narsalaringni yig'ishtirganda kelmaydigan bo'lib, bu yerdan chiqib ket. Madina opa, maziz yo'qmi? Nima bo'tirish?
Hammayo yoyilib yotibdi. Men sizga nima qildim? Ertalabdan. Voy, nima qildim deysanmi? Nima qilmadim degan? Jonga tegib ketding-ku, qaysi birini sana berish senga hozir? O'tirishingni qara, manbiyolarni changini qara. Yoyilib yotibdi hammayo. Shu yerga ham odam keladi endi. Xo'z tozalab qo'yaman. Kerak emas endi. Tozalama. Narsalaringni tez yig'ishtirginda chiqib ket. Kemiydigan bo'lib ket. Qayerga ketaman? Nimaga ketaman? Unisini men bilmadim. Senga buyurgan qancha ishlarim bor edi. Bittasini ham qilmagansan. Hozir yana mijozlar kelsa, seni nomingdan kechirim so'rab o'tiramanmi? Keyin Dilnozaga gapirmagin dedim. Nima deding? Yana gapiribsan. Seni deb ikkinchi o'rinni oldik. Sen bo'lmaganingda birinchi o'rinni olardik debsan. Odam shunaqa ham bo'ladimi? Hammani xafa qilib, maza qilasanmi? Hech kimni xafa qilmadim, Madina opa. Nimaga bunaqa gapiryapsiz? Shu gaplarni menga gapiryapsizmi? Boshqa kimdir bormi xonada? Kimga gapiraman? Senga gapiryapman. Bo'ldi, yetar endi shunchasi. Pichoq borib suyakka taqaldi. Qani, tez narsalaringni yig'ishtirganda chiqib ket. Hazillashyapsiz-a? Hazillashayotganim yo'q. Bo'la qosh axloq. Agar jiddiy gapirayotgan bo'lsangiz, mayli, men ketaman. Lekin ertaga yalinib o'zingiz chaqirasiz. Sen bu feling bilan bitta joyda ko'karmaysan. Ko'ramiz. Yalinsiz ham qaytib kelmayman. Voy, senga kunim qolmasin. Shaxlo. Aka, mana bu shimlardan ko'ring. Qaysinisi yoqdi? Mana bundan o'lchami bormi? Ha, bor. Shundan olib kelib. Bo'ladi, hozir olib kelaman. Sherzod aka, yaxshimi? Ustingizdagi ham sizga yarashibdi. O'zingizni o'lchamizmi? Yelkalari ham to'g'ri kelibdi. O'zingizga yoqdimi? Yaxshi. Go'zal. O'zi sizga bir narsani aytishim kerak. Nimani? Tinchlikmi? Shu narsalarga sal shoshmayapmizmi? Nimaga shoshyapmiz? Kiyim olishgami? Ha, shu. Mana Sherzodjon, qarang. Shularni kiyib ko'ring, qaysi biri yoqdi? Go'zal, sizni ham yaxshi ekan, qarang. Birinchi qorasini kiyib ko'ring, bunisini ham kiyib ko'rasiz keyin ko'kini. Oling. Mana bu yerda ekan kiyim almashtiradigan joyi. Yana nima osiy bo'lar ekan? Ko'ringlikchi, mana bu ko'ylaklar ham chiroyli ekan. Juda ham ko'ylaklar ko'p ekan. Qaysi birini tanlashni ham bilmaysan. Bu ko'ylak ham yaxshi tursa kerak, ha? Ha, yaxshi. Bularni ham o'lchamlarini ko'rish kerak. Ana Sherzodjon. Voy. Rosa yarashibdi. Qani aylanib ko'ringchi. Ko'raylikchi. Rangi yaxshimi? Sal bo'g'ib qo'ymaganmi? Yo'q, menimcha yaxshi. Bir aylaningchi. Juda ham yarashibdi. Hozir naryoda yana bittasini ko'rgandim. Shunisini olib keling. Kiyib ko'rasizmi, Sherzodjon? Hozir olib kelaman. Ko'kini ham kiyib ko'rsangiz bo'lardi, sizga yaxshi turardi. Go'zal. Boyagi gapimiz ham chala qoldi. To'g'risi, o'zi gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Xijolat bo'lyapman. Voy, hech xijolat bo'lmay. Bu do'kon kinayimmi tanishlarining do'koni. Hozir ham shunaqa qilayotgan ekan-ku. Ertaga o'lchami to'g'ri kelmay qolgandan ko'ra hozir birga olganimiz yaxshi. Hech xijolat bo'lmay. Tushuntira olmadim shekilli. Xijolat bo'lmay. Mana, buni ham kiyib ko'ring Sherzodjon. Qarang, rosa ham yarashadi sizga. Sizga to'g'ri kelish kerak. Ko'ramizmi? Buni ham kiyib ko'ringchi. Tinchlikmi go'zal? Sal kayfiyatlari yo'q o'xshaydi.
Hamayli, qo'yavering. E'tibor qilmang. Erkak kishi o'zi og'ir bosiq bo'lgani yaxshi. Yuring-chi, nariyolarni ham ko'raylik. Chiroyli kiyimlari bor ekan. Mahmud, yaxshimisan? Ha, aka, assalomu alaykum. Tuzumisan? Ha, rahmat. Xafa bo'lmay o'tiribsizlarmi? Nima deysiz endi? Alloh irodasi. Marakalarni yaxshi o'tkazib oldinglarmi? Rahmat, yaxshi. Janazada akang Ali ko'rinmadi? Ha, akam safarda edilar. Shunaqa bo'lib qoldi. Alloh sabr bersin. Yosh ekanlar hali. Jigarlarining qadrini o'tgandan keyin bilar ekanmiz. Sinim bir xil payt jahlimi chiqarganida "Ey, o'lib ketsang yaxshi bo'lardi" degan paytlarim bo'lgan. Hozir shu gaplarimga afsuslanyapman. Jigar baribir jigar ekan. Yomon bo'lsa ham, o'lmasa yaxshi edi. Siz ham meni deb o'sha paytda jigaringizga yordam bera olmadingiz. Hay yo'q, ish ko'p bu. To'g'risi, juda ko'p o'yladim. Hozir mana siz aytgan pulni olib keldim. O'sha so'raganingiz 10 ming dollar. Shu pulni kezga bersangiz, o'sha o'ylagan ishini boshlasin, qilsin. Shu bilan ishi yaxshi bo'lib ketsa, biz xursandmiz. Bu pullar hammasi topiladigan narsa. To'g'ri. Lekin jigar topilmas ekan. Pulni qancha bo'lsa ham topsa bo'ladi. Lekin jigarni qaytib topa olmaysiz. Ha, to'g'ri. Shunga shu pulni ukangizga bering. Oqibatingiz yo'qolmasin. Xo'p, rahmat. Rahmat, Mahmud. Xo'p. Xafa bo'lmaysan-da, aka. Yo, yo, ey. O'shanda shunaqa bo'lib qoldi. Qichqisi yo'q, ey, Mahmud. Ish ku bu. Mayli, ketdikmi, aka? Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yunusobodga. Mayli. Nech pul bo'ladi? Berarsiz. O'tiring. Alo. Feruza, yaxshimisan? Tuzumisan, charchamayapsanmi? Bezovta qilmadimmi? Feruza, mabodo seni atele modingda menga mos ish yo'qmi? Madina pan bilan urushib qoldim. Ko'rmaysanmi? Anu, yangi kelgan Dilnozni deb menga yomon gapiryaptilar. To'g'risi, boshqa bormayman u yoqqa. Shunga senda ish bormi deb so'rayotgandim. Bular o'zi shunaqa. Men siz hali qancha ishlarkin ko'ramiz. Bu atele modini men odam qilib turibman-ku. Hamma ishni o'zim qilardim. Men bu tanlovda qatnashgan Dilnoz kiygan kiyimlarni hamma eskizlarini men chizganman. Voy rostdan, senga aytmaganmidilar? Ko'rdingmi, o'zi Madina pan pismi uladi, aytmaydilar. Shunaqa. Mayli, ko'ramiz. Xudo bor-ku, ularga ham. Nech kun men siz ishlasha olarkin?
Boshqa bormayman endi yalinib kelishsa ham. O'zi ko'pchilik ish taklif qilib yalinib yotibdi, endi o'ylab ko'raman deyapman. Sendan birinchi ish so'raydigandim. Mayli. Xo'p, Firuza gaplashamiz. Xo'p. İşdan ketqizishdimi deyman? İşdan ketqizishgani yo'q. O'zim ketdim. Nimaga sir bo'lmasa? Adolatsizlikka chidolmadim. O'zim men yoshligimdan shunaqaman. Haqiqatni odamning yuziga gapirib o'rganganman. Ba'zilarga haqiqatni aytsang yomon ko'rinasan. Sir bo'lmasa nima ish qilasiz? Men o'zi modelman. Lekin dizaynerlik qo'limdan keladi va tikish bitishlarini bilaman. Shunaqa. Xullas atelemotni bitta o'zim yurgizardim. Ha. Men o'zim ham chet eldan kiyim olib kelish bilan shug'ullanaman. Asosan ayollarning kiyimini olib kelib sotaman. Ha. Agar xohlasangiz, hamkorlikda birga ishlaymiz. Model ekansiz. Nima deysiz? Mana bu tashrif qog'ozim. Yaxshilab o'ylab qo'ng'iroq qilarsiz. Ha. Mayli, o'ylab ko'raman. O'zi menda 2 3 ta takliflar bor. Shularni ko'ring-chi. Sizga aytib boraman javobini. Bo'ldi, yaxshi bo'lardi. Keling. Marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat. Kelishim, Nigina opam aytgan bo'lsa kerak. Ha, xabarim bor. Aytdilar. Men ham kelin ko'ylaklar salonini ochmoqchi edim. Shunga bu yerda bir oycha ishlab, ozgina ish o'rganmoqchi edim. Shunga o'zingiz yordam berib, ozgina yo'l-yo'rig'ini, past balantini o'rgatasizmi degandim. Xo'p, albatta, xudo xolisa qo'limdan kelgancha o'zim yordam beraman. Rahmat. Xudo xolisa hali ishlaringiz yo'lga qo'yib olasiz. O'zim meni bilishimcha sizning kiyim do'koningiz bor edi. Nima bo'ldi, ishlamayaptimi? Ayollarning kiyimini sotardinglar. U kiyim do'konini ma'lum bir sabablarga ko'ra sotdim. Ozgina pul kerak bo'lganda shunga. Shu qolgan pul borida shuning uchun salon ochishni niyat qilgandim. Yaxshi, yaxshi o'ylabsiz. Kelin ko'yning salonni ochish uchun birinchi o'rinda yaxshi joy tanlab olishingiz kerak. Keyin kiyimlarni chet eldan olib kelishingiz kerak bo'ladi. Mana biz ham matolarni, toshlarini, kurjavalarni hammasini chet eldan olib kelamiz. Bu yerda o'zimizni tikuvchilar chiroyli qilib tikishadi. Chinarli. Keyin chiroyli yaxshi konsultant qizlarni olsangiz, xudo xolisa ishlaringiz yurishib ketadi. Xudo xohlasa. Biz ishimizda birinchi o'rinda muomala turadi. Chunki qizlarimiz ayni bor injiqliklarini hammasini kelib bizga ko'rsatishadi. Tushunamiz, chunki ular bu ko'ylakni hayotida bir marta kiyishadi. Hayotida bo'ladigan eng baxtli kunda chiroyli ko'ylak kiyishni xohlashadi. Albatta. O'shaning uchun asablaringizni asring, sabrli bo'ling. Qo'ldan kelgancha sabrli bo'lishga harakat qilaman. Unda keling, sekin ishni boshlaymiz. Men sizga ko'ylaklarni ko'rsataman. Kiring. Dilshodagi, mumkinmi? Kevur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshi yuribsizmi? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Bezovta qilsang nima? Chiqib ketamiz deng? Ha, yo'q. Dilshod aka, bir masala bo'yicha keluvdim oldingizga. Iloji bo'lsa, tashqariga chiqib gaplashsak degandim. Yo'q. Ko'rib turibsan-ku, chiqib turibman. Tashqarida nima bor? Gaping bo'lsa shu yerda gapirur. Sal jiddiy masala edi. Nima? Jiddiy masala bo'lib, menga sevgi izhor qilmoqchimisan tashqariga olib chiqib? Yo'q. Yo'ki yana jiddiy masala deb toqqa olib chiqib qaynatayinami, qaynatayinami tug'ilgan kunni qilmoqchimisan?
Tez gapir, nima qilasan chaynalib menga? Xo'p. Dilshod aka, anu kuni meni ko'chada urishib, rostini aytsam, bilib urishdingiz. Aytgan gaplaringiz hammasi to'g'ri edi. O'sha siz aytgan dorilarga rostdan ham aralashib qolganman. Nima? Siz aytgan dorilarga aralashib qolganman rostdan ham. O'ylab ko'rsam, hammaga pul kerak. Ortiqcha pul zarar qilmaydi. Sizdan hech narsani bekitmayman, aka bilasiz. Sizga bir taklif bilan kelgandim. Xo'p, siz agar siz ham qo'shilsangiz degandim. Yaqinda 1-2 partiya mol o'tkazishmoqchi. Qanaqa mol? O'zingiz bilib turibsiz-ku, Dilshod aka. Dori. Har bitta partiyaga 5000 dan olaman. Agar siz ham qo'shilsangiz, 10000 dan berishmoqchi. Shunga ortiqcha pul hech kimga zarar qilmaydi. Bu yerda ishonganim faqat siz. Yaxshi bilasiz. Boshqa hech kimga ishonmayman. Ularni ham ishonganim men. Shuning uchun to'g'ridan to'g'ri o'zingiz oldingizga keldim. Bizni qiladigan ishimiz qiyin emas. Ular mol o'tkazishadi. Biz ko'z yumib, o'zimizni bilmaslikka olib tursak bo'ldi. Bizdan boshqa hech narsa talab qilinmaydi. Shunga nima deysiz? Menga qara. Bunaqa bezbetlikni qattan o'rgandi. Yoki tug'ilganingdan beri shunaqa bezbetmisan? Qaysi bet bilan shu taklifni menga kirgizyapsan hozir? Qo'rqmayapsanmi mendan? Dilshod aka, sizga ishonganim uchun aytdim. Qani, bir ikkisini ishlab olardingiz. Yomon taklif emas-u, bir o'ylab ko'ring. Yomon taklif emas-u deydimi? Bitta partiyasidan 5000 dollar berar ekanmi? 5000 olib turardim shu paytgacha. Agar siz ham qo'shilsangiz, 10000 qilib berishmoqchi. Bo'pti. Men bitta o'ylab ko'ray. Keyin senga javobini aytaman. Yaxshi bo'lardi. Bo'ladim. Mayli. Xo'p bo'ladi. Qarishing qil. Yaxshi. Qale. Joy yoqdimi? Toza havo, yaxshi joy. Okam, joylari yaqinda ochganlar. Ichkari kirib o'tirsak ham bo'lardi. Odam ko'p ekanda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz amayli o'zim eta qolaman. Bizaga mamma Sri Lavash. Ha. Shundan ikkita berasiz. Yo, men Sri Lavash yemayman. Hali ham sizga aytganim yo'q. O'zimga aytaman. Ikkalasini ham o'zim yeyman. Maylimi? Kelgan ikkita razlivnoy kola. Xo'p. Undan ham ikkita. Uni ham o'zim ichaman ikkalasini ham. Kelgan bularga kichkinaroq nimangiz bor ekan? Kichkinaroq narsa yo'qmi? Blinchimi? Yo'q, blinchigimiz yo'q. A, yo'g'a? Unda mam 7 millik xodokingiz bor-ku? Shuni yarmini olib kelib bera olasizmi? Yo'q. Butunmi? Butun. Mayli, unda bitta xodokdan butun bularga, keyin 05 bezgas suv. Endi gazli ichsalar semir ketadilar deyman-da. Mayli, bo'l shuni o'zini olib kelib bera qoling. Xo'p. O'zi mashkulani ziyoni ko'p ekan. To'g'ri, foydasidan. Men ham ancha bo'ldi ichmaganimga. Bugun bir ichkim keldi-da. O'zi qiz bola ozg'in, nejni bo'lib yurgani yaxshi. Nima deysiz? To'g'ri. Shunaqa bo'lish kerak o'z har doim. Nazokat. Voy Zilolapa, yaqaylisiz? Yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Iya. Usmon Adhamovich o'zlari-yu? Ya. Yaxshimisiz, tuzumsiz? Ha, rahmat, yaxshi. Charchamayapsizmi? Iya, sizlar tanishmisizlar? Ha. Tanish bo'lganda-chi? Unaqada keling, biz bilan o'tiring. O'tiraman ham, albatta o'tiraman.
yaxshimisiz? Tuzumsiz? Charchayapsizmi? Yaxshi. Sen qayerdan tanisan bu bolani? Dugonam akasi. Ha. Singlisini ham tanisanmi hali? Ha, bitta maktabda o'qiymiz. Seni ham quloqingga lag'monlarni ilib o'tiribdimi? Yo, nima deganingiz? Ha, aytgancha nazokat, bularni tanishtirmadingiz. Bular Zilola opamlar. Bular Usmon aka. Ha, Zilola, tanishganimdan xursandman. Zilola, chiroylisin. Ha, endi tanishyapsizmi? Ha, endi. Ja, yaxshi tanirdingiz meni? Mammi? Ha, siz albatta. Kim bilandir adashtiryapsizmi shekilli? Nazokat bilmasa ham bilib qo'y. Bu uchiga chiqqan aldoqchi, yolg'onchi bola. Nima deganingiz bu? Sizni shunaqa odatingiz, tanimagan, bilmagan odamingizni kelib turib, basharasiga qarab gapirib ketyapsizmi? Taniganim, bilganim uchun gapiryapman sizga. To'g'ri, menga ham telefon beraman deb quloqimga lag'moyil yotdilar. Telefon kelish kerak bugun, nazokat. Bugun olib beraman dedi. Voy, qo'y bu bilan o'tirma. Hozir ikki barobar qilib o'zingizga to'latadi. Endi nimalar do'st? Yur, undan ko'ra ichkarida o'zimiz o'tiramiz. To'xtangiz, Lola, men sizga berganman ku pulingizni. Siz noto'g'ri tushundingizman. Olib ketsin, olib ket siningni. Olib ketaman. Baribir ham yoqmayaptidi shu qiz. Ketganing rost bo'lsin. Xodokingni o'zim yeb qo'yaman. Sanga pul to'lagan-da? Uyimdagilarga olib borganim yaxshi. Qiz bolaga ham rasxod qilib pul to'laydimi? Ajab bo'ldi. Odamlar, odamlar. Aqlli yunodonlar. Hayotdan nolimanglar. Xudoni o'zi o'g'lar. Kimgadir yaxshi yashash orzu tilak, kimnidir ishongani bor u tirgak. Qo'lidan kelgan ishni emas do'stim, yarashgan ishni qilish kerak. Ayollar hayosini yo'qotsa agar, erkakda qolmasa matonat vijdon. Farzandlar xo'rlasa ota-onasin, odamga ko'pirar tupirar zamon. Ayolni ko'rkini soch derlar, besoqol bo'lib qolmagin erlar. Tulkilar tirikchilik qilgan joylarda, bola chaqa boqolmaydi sherlar. Hayvonlarni shohi arslon musha, yarador bo'lsa-chi talaydi pasha. Barakalla azamat yashavor.